Assalomu alaykum aziz muxlislar, Futbol Time kanaliga xush kelibsiz. Hozirda o'z layklarini bosayotgan obunachilarimizga o'z minnatdorligimizni bildirib qolamiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lar edik. Barchaga sog'lik salomatlik tilagan holda biz videolarimizni boshladik. Assalomu alaykum qadrli futbol time obunachilari. Futbolchini top loyihamizning navbatdagi g'olibini ham aniqlab oldik. Bizga ko'plab muxlislarimiz har galgidek o'z izohlarini va o'z javoblarini yozib qoldirdilar. Ammo ular orasida birinchilardan bo'lib Oxunjon Otavaliyev ismli obunachimiz futbolchini topib g'olib bo'ldilar. Bu futbolchining ismi Jo Kol edi. Barcha obunachilarimizga ishtiroklari uchun tashakkurlar aytib qolamiz. G'olibimizni esa g'oliblik bilan chin yurakdan muborakbod etamiz. Futbolchini top loyihasi davom etadi. Bu futbolchi Paxtakor jamoasi a'zosi. Bu futbolchini birinchi topga obunachimizni keyingi videoda aniqlab olamiz. Agar sizda futbolchi haqida ma'lumotlar bo'lsa, uni darhol izohlarda yozib qoldiring. Biz esa hammaga omad tilagan holda davom etamiz. Ha, aytgancha aziz obunachilar, bizning kanalimizda yana qanday yangiliklar bo'lishini va qanday o'yinlar o'tkazilishini xohlardingiz? O'z fikr-mulohazalaringizni kommentariyalarda yozib qoldiring. Zero har bir fikr biz uchun juda muhim. Roma jamoaga Icardi yoki Azmunni olib kelishi mumkin. Roma hujum chizig'ini kuchaytirish variantlarini qidirmoqda. Rim klubining transfer bozoridagi ustuvor maqsadi PSG hujumchisi Mauro Icardi deb xabar berdi La Gazzetta dello Sport. 28 yoshli Icardi 2020 yil yozdan beri PSG'da o'ynaydi. Bugungacha u Italiyaning Sampdoria va Inter jamoalari sharafini himoya qilgan. O'tgan mavsumda u turli turnirlarda 28 ta o'yin o'tkazib, 13 ta gol urdi. Agar Roma parijliklar bilan kelisha olmasa, klubda yana boshqa variant bor. Italiyaliklar Zenit hujumchisi Sardor Azmunni sotib olishga urinib ko'radi. Aguero ustundan kulmoqchimidingiz? Endi rohatlanavering. Hujumchi Sergio Aguero Barselonadan ketmoqchi ekanligi haqida mishmishlarga munosabat bildirdi. Oldinroq matbuotda Aguero Kataloniya klubi Lionel Messi bilan shartnomasini uzaytirmagani uchun Barselonada o'ynashni xohlamaganligi haqida xabarlar tarqalgan edi. Ustimdan kulmoqchimidingiz? Endi rohatlanavering. Men Barselonada qolaman. Hech qanaqa xavotirlanishga hojat yo'q, dedi Aguero. Belarus kubiga Bati oxirgi daqiqalarda gol urib g'alabani ilib ketdi va 1-4 finalga yo'l oldi. Belarus kubiga 1/8 finalda joy olgan Slavia Bati uchrashuvi bo'lib o'tdi. Hamyurtimiz Shahboz Umarov doimgidek faolligi bilan ajralib turdi va jamoasining chorak finalga yo'l olishda munosib hissasini qo'shdi. Slavia Bati 1-2 gollarga Jerdov 51 daqiqada, Singevich 5-chi, Yablonski 90+4 daqiqada mualliflik qilgan. Hamyurtimizga esa biz 1-4 finalda omad tilab qolamiz. Diyor Imomxo'jayev, endi Eldor Shomurodovda La Liga klublariga ham gol urish tajribasi bor. Shomurodovning goli tillarda doston. Eldor Shomurodov harakat qilayotgan Roma klubi mavsum oldi yig'ini davomida o'rtoqlik o'yinlari o'tkazmoqda. Rimliklar bu gal Ispaniyada Betis bilan kuch sinashdi. Bellashuvda bo'rilar 5-2 hisobida imkoniyatni boy berdi. Biroq biz uchun ahamiyatlisi ham yurtimiz ilk o'yinda gol urishga va bir marta assistni amalga oshirdi. Ushbu voqelikka PFL bosh direktori vazifasini bajaruvchi Diyor Imomxo'jayev ham Telegram'dagi sahifasida o'z fikrini qisqacha bayon etdi. Eldor Romadagi ilk golni urdi. Endi unda La Liga klublarida ham gol urish tajribasi bor, dedi Diyor Imomxo'jayev. Laporta Messiga Barsa eshiklari sen uchun hamisha ochiq. Barchasi uchun rahmat, Leo. Barcelona prezidenti Juan Laporta erkin agent sifatida jamoani tark etgan hujumchi Lionel Messi bilan xayrlashdi. Messi, senga va oilangga eng yaxshi tilaklarimni yo'llayman. Barsa eshiklari sen uchun doimo ochiq bo'ladi. Hammasi uchun rahmat, Leo, deb yozib qoldirgan Laporta. Tottenham Lautaro Martinez transferi borasida kelishuvga erishdi. Interning argentinalik hujumchisi faoliyatini Angliyada davom ettirishga yaqin turibdi. The Times nashrining xabar qilishicha, Tottenham 23 yoshli futbolchi transfer borasida milanliklar bilan murosaga kelgan. Kelishuv 60 million funtga baholanmoqda. Avvalroq Interning yana bir hujumchisi Romelu Lukaku Chelsea ga o'tishga yaqin ekani ma'lum bo'lgandi. MU futbolchisi Interga o'tishi mumkin. Manchester United hujumchisi Antonio Martial faoliyatini Interda davom ettirishi mumkin. Transfer News nashri xabariga ko'ra, Qizil Iblislar futbolchini sotib olish majburiyati bilan ijara berishga tayyor. Qayd etilishicha, Manchester United Martial transferi uchun sarflagan mablag'ining kamida 50%ini qaytarib olmoqchi. Klub fransuzni 2005 yilda 55 million yevroga sotib olgan. O'tgan mavsumda Martial 36 o'yinda 7 ta gol va 9 ta golli uzatma muallifi bo'lgan. Mutolaa uchun Shomurodov Romaga Mourinho sabab o'tgan. Drogba, Diego Costa, Torres va Eldorni nima birlashtirib turadi?
Iyul oyi boshida Yevgeniy Savin o'z kanaliga Eldor Shomurodov bilan intervyuni yukladi. Savin Jenova hujumchisidan Romaning yangi murabbiyi Jose Mourinho'ning short ro'yxatga tushganligi haqida so'ragandi. "To'g'risi bu haqida eshitmagandim", tan olgandi Eldor. "Ammo kuchli klubga o'tishdan qo'rqmayman. Qo'limda nimalar kelishini bilmoqchiman. Bunday imkoniyatdan albatta foydalangan bo'lardim", deganda o'shanda Eldor Shomurodov. Ushbu video chiqqandan beri 1 oy o'tib, Shomurodov Roma futbolchisiga aylandi. 7 avgust kuni Rimliklar safidagi ilk golni urdi. Bu golni Betisga qarshi o'rtoqlik o'yinida kiritgan. Uchrashuv ispanlarning 5-2 hisobidagi g'alabasi bilan yakunlandi. Bungacha Eldor Rossiya Premier Ligasi yulduziga aylanishi, Jenovaga o'tgani, uning Italiyadagi ilk mavsum yakunlari haqida ko'plab ma'lumotlar chop etildi. Endi esa Shomurodov nega aynan Rim jamoasiga o'tgani va nimalar hisobiga Jose Mourinho qo'l ostida yangi darajaga chiqishi mumkinligi haqida so'z yuritamiz. Eldor va Jenova istaklari mos tushdi. Shomurodov top klubga o'tishni, Jenova futbolchini yaxshiroq narxga sotib foyda ko'rishni istadi. Italiyaning mashhur insiderlaridan biri Gianluca Di Marzio, rossiyalik Nobel Arustam Yanga Jenova vaziyat taqozosi sabab Shomurodovni xarid qilgani haqida aytib bergandi. Klub prezidenti Enrico Prisozi jamoada Mario Balotellini ko'rishni istagan, ammo sport direktori Daniele Faggiano va bosh murabbiy Ronald Maran ularning har ikkisi o'tgan mavsum davomida klubni tark etishdi. Bunga qarshi edi. Maran boshqa hujumchi topishni so'ragan. Faggiano agent Gabriel Giuffrida bilan unga Shomurodovni ko'rsatishadi, aytib beradi Di Marzio. Maran rozi bo'ldi, sababi bu Balotellini olib kelish payida bo'lgan prezidentni ortda qoldirishi kerak edi. Biroq ushbu kelishuv Prisozaning roziligisiz amalga oshmasdi. Prezident o'ta aqlli tadbirkor, deydi Di Marzio. U Shomurodovni ko'rganda darhol qaror qabul qilgan. Sotib olamiz. Prisozi bu futbolchi hozir 7-8 millionga sotib olib, 1-2 yildan keyin 20-25 millionga sotish mumkinligini yaxshi tushunardi. Agar Prisozaga ko'p pul berilsa, u istalgan narsani sotib yuboradi. Hatto o'z oyog'ini ham, degan Gianluca. Shomurodov uchun Italiya ideal variant edi. Rossiya Premier Ligasida u avval boshidan top chempionatga tayyorgarlik ko'rgan. Qatar va Xitoydan aniq takliflar bo'lgan, lekin u yerda faqat pul ishlab olish mumkin, degandi Eldor Arustam Yanga bergan intervyusida. Men esa futbolchi sifatida kuchayishni istayman, doim Yevropaga ketishni istaganman. Sen Italiyada o'ynaysan va butun dunyo nigohdaligingni sezib turasan. Debyut mavsumida Shomurodov 8 ta gol urdi, Jenovada faqat Mattia Destro undan ko'p gol urgan. Gianluca Scamaccada ham o'sha 8 ta gol. La Gazzetta dello Sport nashri Eldorni mavsumning eng yaxshilar qatorida 85-chi o'ringa qo'ydi. Handanovich, Brazovich, Eriksen, Kellini, Chensni va Mertensdan teparoqda. Italiyancha futbol men o'ylaganda ham qiyinroq, ammo tanlovimdan xursandman. Faqatgina toplarga qarshi o'ynab siz kuchayishingiz mumkin. Jenovada menga barchasi yoqmoqda, degan edi Shomurodov Carriera dello Sportga mayda bergan intervyusida. Murabbiy Davide Ballardini yangi futbolchini maqtagandi. U chiroyli va foydali harakat qiladi. Mashg'ulotlarda uning o'ziga xos istaklari, qobiliyati borligini darhol sezganman. Ko'nikish uchun vaqt kerak. U butkul boshqa dunyo futboldan kelgan, ammo ulkan salohiyatga ega, deganda o'shanda Davide Ballardini. Sport direktori Francesco Marocca esa shunday degan: "U klubimizning g'aroyib topilmasa kelajakda o'sadigan bola. Biz barchasidan mamnunmiz." Qishdayoq Juventus qiziqishlari haqida gaplar tarqalgan va Shomurodov tayyorlanganligini ma'lum qilgan. U yerda o'ynab ko'rish, o'zimga baho berish. Men bundan yutqazmayman, men raqobatdan qo'rqmayman. Bu hatto menga ko'proq yoqadi, deganda o'shanda Eldor Shomurodov. Pro Sports Management kompaniyasi prezidenti German Tkachenko asosiy maqsadini yashirmasdi. Genuadan yanada kuchliroq klubga o'tish oson bo'lgani uchun shu jamoani tanladik. Ular futbolchilarni yaxshi sotishadi, oson sotishadi, ayniqsa hujumchilarni. Biz transfer variantini tahlil qilganda inobatga olgan jihatlardan biri aynan shudir. Prisozi Genuani 2003-yil sotib olgan, 18 yil ichida genuyaliklar chindan ko'plab hujum vakillarini foydali transfer qilgan. Eng ko'p foydani 1,5 yilda narxi deyarli 8 barobar o'sgan Kishto Piante keltirgan. Sportchini Krakoviyadan 4,5 millionga xarid qilishgan, Milanga esa 35 millionga sotishgan. Shu yozda Genova Vislaning sobiq forvardi 18 yoshli Aleksandr Buksa bilan shartnoma imzoladi. Davomi qanday bo'lishini taxmin qilish qiyin emas. Shomurodovning Romaga o'tishiga asosiy aybdor Mourinho. Eldorning qaysidir ma'noda omadi chopdi. Agar Roma boshqaruvini Jose Mourinho qo'lga olmaganida Shomurodovni ham Rimda ko'rmasdik. Bu yerda juda ko'p narsa to'g'ri kelib qolgan, e'tiborga loyiq. Portugaliyalik murabbiyga ma'lum xarakteristikalarga ega hujumchi kerak edi. Shomurodov esa Jose qo'l ostida harakat qilishni orzu qilgan. Mourinho'ga bo'lgan mehrim sababi barchasi oddiy. U birinchi raqam yetakchi, degan edi Eldor La Gazzetta dello Sportga 2021-yil yanvarda bergan intervyusida. Men Chelsea muxlisiman. Sevimli futbolchilardan biri Didier Drogba esa o'rnak bo'la oladigan futbolchi. German Tkachenko Mourinho'ni yaxshi taniydi, Roman Abramovich orqali.
agent tadbirkorga Chelsea'ni sotib olishda yordam bergan. Hernan Crespo, Adrian Mutu, Juan Sebastian Veron, Samuel Eto transferlarda ham ishtirok etgan. Shuning uchun Tkachenkoga avvaliga Shomurodovni uning kumiri bilan tanishtirib qo'yish, keyinroq hujumchi xizmatlarini Portugaliyaga taklif qilish muammo tug'dirmagan. German uchrashuv Mourinho bilan ekanligini aytmagandi, xotirlaydi Shomurodov Jose bilan 2019-yildagi uchrashuvni. Surpriz borligini aytgandi. Biz shunchaki o'tirgandik va kutilmaganda Mourinho kirib keldi. Avvalga ishonmadim, keyin so'rashib biroz gaplashib o'tirdik. U Osiyo Kubogini sharhlagandi-ku, Tkachenko unga menga shu yerda o'ynaganim, gollar urganimni aytdi. Mourinho esa buni bilardi. Jose hali Tottenhamda o'ynab yurgan vaqtlarida menga qo'ng'iroq qildi. Ular bench option, zaxira variant hujumchi kerakligini aytdi, deydi Tkachenko Savinga. Va men unga Osiyo Kubogida ko'rgan yigit haqida gaplashamizmi? Ular ko'rishganini eslatdim. Ular skautlarni yuborishdi. Qandaydir harakatlar bor edi, biroq o'shanda Eldor jiddiy jarohat sabab gol ura olmayotgan davri edi. Unga e'tibor bor edi. Bu xuddi do'stona suhbat bo'lgan. Biroq biz Shomurodov haqida gap ochsak, u haqida eslatib qo'ysak, o'zimizga yaxshi bo'ladi deb hisobladik. Nazarimizda Mourinho Eldorni yaxshi eslab qolgan va Italiyadagi mavsum ehtimoli ikkilanishlarini yo'qqa chiqargan. Roma Rossiya chempionatidan futbolchi sotib olmadi. U Genoa'ning eng yaxshi to'purlaridan birini transferni amalga oshirdi.